خانه ایچ قرانگو انش خانه ایچی ده بر یکی تو ترارده وجوده هم غمگین اطراف که نظر چمسته او فقط بر سوز نایترده نگه بنده قفیم چم او یاده ایسا قز چوچو بایغانیم گفته کزلرده یا شوخارده خر کنش و اخوان اونو اینچ که قنچلی حرکت قلمسن اوش دخشتلی کجه Xorazm .net da premier. 1-chi mart, tungi soat 9. Ular gaplashar edilar doim gidik yuksiz. 2 soat suhbatdan so'ng qiz negadir to'xtadi. Mani uyqum kelyapti. Xayrli tutiladi. Faqat bitta iltimos, uxlamay turing biroz. Sizda muhim gapim bor. Yigitda yo'q e'tiroz, yuzda tabassum ila xayrlashdi yigit ham. Soatga qaraganda 11 bo'lgan 5 degan. Tungi soat 12, SMS keldi qizdan. Mani bezovta qilmang, ayrildik sevgimizdan. Hammasini unutaylik, kechiring mani. Dedi, yigit tushunolmasdi, shok holatida edi. Qayta-qayta urindi, ko'zdan yosh oqardi. Qizning suratiga u ko'z yoshlab boqardi. Xayolida bitta gap, nahot mandan voz kechdi. U mani hayotim-ku, usiz qanday yashayman? SMS-ga ishonmang, qayta qildi qo'ng'iroq. Yigitni qiynab qiynoq, nima qilishni bilmay, ko'cha tomon otlandi. Mashinasi o'tirib, qiz tomonga shoshardi. Mashina uchib borar, xayoli esa qizda. Borgan sari tezlashar, sezik-kesik chizdi. Nahot ayrildim undan, endi qayta ko'rmasam. Birga yurib bir umr, sevganimga yetmasam. Shu xayollar ila, qotta yo'lga burildi. Yo'ldagi mashinaga tezlik bilan. Faqat bitta iltimos, sizda muhim gapim bor. Yigit qushidan ketdi, ko'zlaridan nur qochdi. SMS keldi birdan, u ko'zlarini ochdi. Birinchi SMS, stavda stupin. Keyingisida esa. Jonim, men hazillashuvdim. Unutdingizmi bugun 1 aprel? Biz albatta baxtli bo'lamiz. Men faqat sizni sevaman. Xayrli tun. Bu ishdan bexabar, hatto uxlab bo'lgandi. Yigit esa bu paytda ko'zlar ochiq bo'lgan. Xayolimdan ketmaydi o'sha dahshatli kecha. Yigit ko'zlari ochiq, qizcha shirin uyquda. Sevgi shu bo'ldi, yuragim qonga to'ldi. Agar senga shu bo'lsa, o'sha kun senga bo'ldi. Xayolimdan ketmaydi o'sha dahshatli kecha. Yigit ko'zlari ochiq, qizcha shirin uyquda. Sevgi shu bo'ldi, yuragim qonga to'ldi. Agar senga shu bo'lsa, o'sha kun senga bo'ldi. Oradan 2 yil o'tgan bo'lsa-da, qizning bu ayanchli qismati hamon uni yurak bag'rini tirnardi. Uning 1 aprelda sevgilisiga qilgan hazili unga bir umrli ayanchli xotiraga aylandi. Xorazm.net xona ichi qorong'u.